14-dekabr tong sahar soat 3 va 4lar orasi hali tun qorong'usi ketmagan bir mahalda poytaxtimizning Yunusobod tumanida inson tabini xiraqlatgan voqea sodir bo'ldi. Yaxshilikni ko'zlamagan shaxs yoki shaxslar tomonidan amalga oshirilgan bu voqea o'nlab archalarga ziyon yetkazdi. E'tibor qarating, archalar batamom kesib tashlanmagan, biroq kelgi ustida qurib qolishi maqsad qilinib, uning ildiziga yaqin joydan arralangan. Bu xabar haqida biz o'sha yerda istiqomat qiluvchilarning Facebook ijtimoiy tarmog'iga qo'ygan videolari orqali xabar topdik. 2024-yilgacha mamlakatimizda daraxtlar kesishga moratoriy e'lon qilinib, joriy yilning noyabr oyida prezidentimiz tashabbusi bilan yashil makon umummilliy loyihasi asosida butun mamlakatimiz bo'ylab millionlab ko'chatlar ekilgan bir paytda ko'karib turgan noyob archalar nima uchun va qay maqsadda kesib tashlandi? Hamkasbimiz Mehribonim Marfjonova voqea joyida bo'ldi va mavjud holatni o'rgandi. Yaqin kunlarda respublikamizda sodir bo'lgan qum bo'roni havo bo'ylab tarqalgan chang hali ko'pchilikning yodidan ko'tarilgancha yo'q va yana bunday tabiiy ofatlar takrorlanmasligiga hech kim kafolat bermaydi. Gapni ko'p cho'zmaymiz. Bu kabi holatlarni oldini olishda maksimal natija ko'rsatadigan yo'l yashil o'simliklarni ko'paytirish. O'zi kam qolgan daraxtlarni yana ham kamaytirishga hissa qo'shish emas har holda. Daraxt ekish umummilliy harakatga aylangan, daraxtlar uchun katta mablag' ajratilayotgan bir davrda Toshkent shahrining Yunusobod tumani Shahriston metrosiga yaqin hududda joylashgan daraxtzorlarga ko'z olaytirgan qo'shtirnoq ichidagi shovvoz yoxud shovvozlar nahot shu oddiy haqiqatni anglamasalar. Biz o'sha ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video asosida voqea joyiga yetib keldik. Bu yerda tirik, qimmatbaho, juda ham yaxshi ahvolda bo'lgan daraxtlarni, go'zal daraxtlarni bir necha o'nlabiga ziyon keltirishganligini guvohi bo'ldik. Mana o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin, daraxtlarni tegidan kesib tashlangan qurtish maqsadida bu ataylab qilingan ko'rinib turdi. Biz voqeani yanada o'rganamiz, bu yerga mutaxassislarni ham chaqirdik. Yo'l yuzida 10 dona archani noqonuniy ravishda hech qanday ruxsatnomasiz tak qismini kesib zararlab ketganligi aniqlandi. Bu bo'yicha tadbirkor yagona darchadan bir necha marta murojaat qilgani aniqlandi va bunga ruxsat berilmagan. Chunki hozir O'zbekiston Respublikasi prezidentining 6155 sonli farmoni bor. Bunda moratoriy e'lon qilingan. Shuning uchun bular qimmatbaho daraxtlar bo'lgani uchun kesish taqiqlangan. Mana hokimiyat vakilimiz ham bor. Hokimiyat tomonidan hech qanaqa ruxsatnomalar berilmagan daraxt kesish bo'yicha. Hozirgi kunda daraxtni kesgan shaxslar qidirilmoqda. Tadbirkor bu yerda nimadir qurmoqchi bo'lgan. Ha, xuddi shunaqa. Bu yerda bir necha qavatli ofisni zdaniya qurmoqchi ekanini eshitdik. Demak, dastlabki xulosalarga ko'ra, tadbirkor ham shubha ostida. Xuddi shunaqa. Bir necha marta chaqirtirdik, hali kelmadilar. Qandaydir ishlar amalga oshirildimi? Balki kameralarda ko'rish imkoniyati bo'lgandir, qandaydir ma'lumotlar. Faqat hozircha holat bo'yicha izlanish ishlari, aniqlik kiritish ishlari olib borilmoqda. Holat bo'yicha xolis guvohlar, mahalla va davlat inspektorlari bilan birgalikda dalolatnoma tuzildi. Butki qurilish mumkin emas degan atkaz qog'ozini olgan edi. Endi bularga ekologiya ham kategorikski butki archalarga tegmaysan, bu archalarni boshqa ko'chirib o'tkazib bo'lmaydi, eki bo'lmaydi deb aytishgan edi. Ertalab soat 3 bilan 4 o'rtasida kelib hamma archalarni mana shunaqa arralab ketibdi. Endi uni hech kim topolmayapti. Mashinasini ko'rdi. Endi mashinasi bor, endi nomeri yo'q, baribir bir nog'i birondan deya olmaysan. Mana shu archa arralangan joy o'shalarni ani sotib olgan yeri. O'sha bir topolon bo'lganda ham pilka olib kelib, hamma archani arralab ketaman deb do'qam urgan edi. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Daraxtlarning holati o'zgarganmi? Daraxt holati juda yaxshiginini o'zgargan. Chunki bular 3 oy yoz issig'ida qo'lida noqonuniy hali o'rashga mumkin bo'lmagan anaqasida biz sotib olganmiz edi. Bular ikki qator manaqa tunuka bilan o'rab qo'yishdi-da. O'shanda yoz issig'ida ham bular ancha kuyib qoldi. Bu o'zi qanday daraxt hisoblanadi? Bu o'zi qimmatbaho daraxt hisoblanadi. Moratoriyga kirgan archa. Endi bu daraxt hozircha tek qismidan kesilgan, lekin batamom kesib bo'linmagan, faqat shikastlantirilgan. Nobud bo'lish foizlari qancha deb o'ylaysiz? Ertaga xohlasa mutaxassis keladi, shu bilan aniq bo'ladi. Necha foiz yashaydi, qanchasi quriydi? Aybdor topilgandan so'ng unga qanday jazo choralari ko'riladi? Aybdorlar topilgandan keyin O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 79-moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Daraxt diametriga qarab davlatga yetkazilgan zararlar qo'yib beriladi. Xabaringiz bor, mamlakatimiz prezidenti topshirig'iga binoan Toshkent shahri va viloyat markazlarida ekologiya politsiyasi tashkil etilgan edi. Mavzuga yanada oydinlik kiritish maqsadida hududning mana shu xodimlarini ham voqea joyiga chaqirdik. Ular yaqin joylardagi kamera yozuvlarini ko'rganliklarini suhbat davomida aytib o'tishdi. Shunday ekan, biz yana qaytamiz.